Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Tez-tez video ololmayotganimga hayron bo'layotgandirsizlar. Men hozirgi kunda ishlayapman. Shuning uchun har kuni ishlayotganim sababli videolar ololmayapman va uyda bo'lgan vaqtlarim esa qanaqa video olishni bilmay qolyapman. Şey için hazır masalarga keyin komentariler menga Instagram'dan ham yozishadi. Lichkamga xullas depilatsiya haqida video olmoqchiman. Bunda masalarga epilator qozonchamni ko'rsatmoqchiman. Mana bu qozonchamni haqida bugun video qilaman. Mana shu qozonchamni haqida. Buni men Koreyada olganman, 40.000 vonga olganman. Bu dollarda 33 dollar bo'ladi. Juda ham yoqadi menga bu qozoncha, juda ham yoqadi, juda ham minnatdorman. Nimaga desalaring, juda ham yaxshi sifatda deb o'ylayman. Menga juda ham yoqadi. Kim agar bu epilator qozonchasini ishlatgan bo'lsa, menimcha o'zlari bilsa kerak qanaqa yaxshiligini. Xullas, bu qozoncha mana bunaqa ko'rinishda. Mana epilator qozonchasi va mana bu idishchasi, buni ichiga klei solib eritadi. Hozir buni ochamiz birgalikda. Buni birinchi sotib olganimga 1 yil bo'lgan. Menimcha 1 yildan oshgan bo'lsa kerak. Aniq bilmayman, 2 yil ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Xullas, buni sotib olganimda buni ichida qozoni bor edi. Mana. Mana qozonchani o'zi. Qozonchani o'zi edi. Buni hozir hamma joyiga klei bo'yotibdi. Hamma joyi bunday qoshiqchasi bilan olganimda klei baribir to'kiladi-da mana. Mana shu qozoncha, qozoncha bor edi, keyin ichida mana bunaqa qoshiqchalari bor edi. Klei olish uchun kichkina va katta. Keyin esa kleylari bor edi. Klei ikkita edi. Mana bundan bitta, mana bundan bitta bor edi. Bu hozir bittasi 200 gram, bittasi 50 gram edi. Bu hozir boshqa klei. Bu hozir boshqa klei, men boshqa olganman. 500 gram zakaz qilgan edim. Bu yerda hozir 400 gram. Mana bu 200 gram edi. Ishlatganman anchasini. Xullas, bu qozonchani ichida o'zi 150-250 gram klei keladi. Bu kleylari menki o'ziniki pushti rangda edi. Men keyin yashil rangdan zakaz qildim. Lekin o'sha 250 gramli kleyda ancha vaqt ishlatsa bo'ladi, rosa ko'p ishlatsa bo'ladi. Juda ham ancha vaqtga yetarkan va komentariyada shunday kelgandiki, qayerlardan sotib olasiz, qanday yaxshiligini bilsa bo'ladi kleyda degandi. Qanday yaxshiligini bilmayman. Prosta shunchaki wax deb internet magazinlarga poisk berganman va har xil waxlar chiqqan. Bu klei wax, har xil kleylar chiqqan. Men xohlaganimni tanlab olganman. Nech pulligini bilmayman. Buni sotib olganim nech pulligini bilmayman. Mana ana busi yozuvi agar kerak bo'lsa sizlarga. Xullas, yaxshiligini bilmayman, prosta men narsalarni zakaz qilib ishlatib keyin ko'raman yaxshi yomonligini. Bu klei ham juda ham yaxshi ekan, hech yomon tarafini sezmadim. Xuddi qozonchamni o'zini kleyiga o'xshagan klei. Yomon yaxshisini bilmadim, lekin men yaxshisini zakaz qilishga harakat qildim. Mana xullas, buni qozonchaga soladi va tokini tiqadi. Hozir men buni tokiga tiqib ko'rsataman. Qoshiq qopqog'i olinib ketayotgan sababi ichida qoshiqcha bor, o'shaning uchun to'liq yopilmayapti. Buni sotib olganimda bulardan tashqari ichida yana bitta spirt bor edi.
o spirti tugadi, u spirt nimaga? Depilyatsiya qilgandan keyin o'sha joylarda spirt bilan artib kleylarni to'liq olib tashish uchun edi. Xullas mana hozir men qozonchani tiqdim topga va aylantirib yoqdim, qizil bo'ldi. Bu qizilcha yonishi hozir kley bor ichida, kley erigandan keyin bu svetchasi o'chadi va eritishni to'xtatadi qozoncha o'zi avtomatik ravishda. Mana qaranglar. Bu hozir qozoncha olinadi. Faqat yopishib qopdi-da kley tegib. Yopishib qopdi. Bu qozoncha olinadi. Faqat yopishib qopdi hozir. Mana ichki ko'rinishi. Bu hozir kleyi bor. Hozir eriydi, eritibman. Mana qoshiqchamni pushti, pushti kleyda ham ishlatganman, o'shaning uchun ham pushti qoshiqcham. Hozir bu eriydi. Eriydi. Hozir qopqog'ini yopib qo'yaman. Ungacha erigunicha keyin sizlarga ishlatib ko'rsataman. Buni qanaqa foydasligini ko'rsataman. Mana kleyimiz erishni boshladi. Ko'rib turibsizlar o'zlaring. Ana bo'lmasa. Qozonchasi tushib ketdi. Tushmaydimi deb ko'rsatdim, chunki boya kley yopishib turdi, endi kley hozir eridi-da, o'shaning uchun tushib ketdi qozonchasi. Xullas. Mana. Eribdi. Hozir buni butunlay erishigacha kutamiz. Mana qaranglar. Mana shu ozroq kley juda ham ko'p marta ishlatishga yetadi. Hozir to'liq eritib olamiz buni. Mana qozonchamiz o'chdi svetchasi. Endi buni orqaga stopga bosib qo'yamiz, offga, chunki bu hozir birozdan keyin yana yonib kleydi, eritishni boshlaydi. O'shaning uchun o'chirib qo'yaman men polni. Mana hozir kleyimiz hammasi eridi mana shu shaklda. Lekin hozir juda ham qaynoq bu kley. Agar biron joyingizga surtsangiz kuyadi. O'shaning uchun buni prosta men hozir sizlarga bunaqa qilib ko'rsatyapman. Tak bunaqa qilib quritish shart emas buni, sovutish. Chunki sovigandan keyin o'zi tuklarda tortmaydi. O'shaning uchun prosta hozir sizlarga ko'rsatayotganim bunaqa qilib. Shunaqa suyuqlikda eriydi. Bu erigandan keyin hozir sizlarga men qo'limda ishlatib ko'rsataman. Mana ko'rinayotgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Bilmayman. Mana tuklar rosa ko'p. Mana tortib ham ko'rsatishim mumkin sizlarga. Polni hozir surtib ko'rsataman kleyda. Birinchi kleyda deb sovutib olaman. Bo'lmasa ko'p qoladi. Mana ozroq olib keyin qozonchamizga ozroq olganimizdan keyin qozonchamizga bunaqa qilib taglarini tushirib olaman. Oz-ozdan, juda ham oz miqdordan olamanda ozgina sovutib qo'limga surtaman. Surtish jarayonida tuklarimiz qayerga yo'nalish, qanday yo'nalishda o'sgan bo'lsa, o'sha yo'nalishgacha surtamiz. Masalan, mana bunday. Ana. Ko'ryapsizmi? Hozir yog'larga surtaman. Kuyibdi qo'lim. Rosa kuyibdi qo'lim. Sal yana sovutish kerak surtishdan oldin. Bo'lmasa juda ham kuyadi. Hozir qo'lim kuyibdi. Uzi o'tib ketdi hozir. Mana hozir yog' rosa kuyibdi hozir qo'lim. Rosa kuyibdi qo'lim.
mana. Hozir bu qotadi. Qotgandan keyin olib tashlaymiz. Mana qotibdi, lekin hozir yana salgina kutaman. Yaxshilab tortishi uchun. Mən ləkən tüklərimi yunalış boyca sürtmədim, fəqət mənə bunu sürtdüm. Bu nöqləy bu gəni üçün, cüdəyəm, mınıq əqib sürtüşmə gə nöqləy bu gəni üçün, şuna əqib sürtdüm hazır. Mən nöq əqib depilasiya qələt gönümdə, məsələn, qulumma ola digən busam, qulum gə pol, sürtüb olamandə, həmə cəyə gə. Nəmdə sürtdəmən də həmə cəyə gə ki, axırıda həmə cəyə gə. Özgün-özgünədən alı uğramanda, uşanda boşu da birinci sürtülgən cəylər qatıb uzı soğugən buladı, yaxşı tortadı. Bu yam soğudu, ləkən hazır tortdəyəmi, tortməyəmi bilməyib bən. Maylı alı uğramız hazır qarayla. Fəqat tort etkəndə səl ağrıydı, çünki bəribər biləsələr tüklərimizi yülüb oladı, tomırı bilə yülüb təşiydi bu kliy. İldizi bilə xəmməsini obdəşiydi. Uşəndə bu tükümüzü depilasiya qıb obdəşigənimizdən kiyin bir oydan kiyin tükülər çıxı boşluydu. Bir oyda çıxardı. Özgün-özgünə bulub. Xozır mənə oluşdu boşladım. Ləkən xozır nozik qulam. Nozik cəylər şunaqa oğriydi sal. Qulam oğriydi sal. Ləkən, bər-bər, çi deyimiz, çi dəşkə məcburmız bunun üçün. Bana. Ana. Qorunəkdəmə. Səl-səl oğriydi. Bunu bir dənə tortuq oluş ki, xərəkət qılış gəri, bu məsələ əsda tortsa xəm mənimcə yülməydi, xəm canlı yenəyəm oğurtdadı da, şəyin üçün bir dənə gə xəmə canlı tortuq oluş gəri, xozır mənimə gə əsda qılıb bən, xozır olunuş gəri bu gən, boşunu mənə oçu oldum. Açıb aldım, əndə münəqə üşləb, yaxşıləb üşləb tort dəmə. Mənə. Qarəylə. Qurəbsələm qənəqə tortdı. Qarəylə. Bu hazır ingiçkə tükülər bu gəni üçün yaxşı qorunməyibdir, ləkən əgər qalın-qalın tükülər busa, rossa zor qorunadı, tomırları bilən qorunadı. Nəmə qədəsələrin hazır, bunu hazır tomırları qorunəyibdir, mənə mündə qısə, fəqat sizlərgə qorunadı mı, yox mı, bilməyəm bunu, ləkən qorsatış ki, xərəkət qılamam, mənə mündə qısam qorunəyibdir mənə, ləkən sizlərgə bilmədim, qorunadı mı, yox mı? Nə qəqəndə xoğuz mənə bir yördə tükçələrim var. Anı qıb oturmadım indi. Anı qıb. Hazır. Qulunmayan qursdaman. Bu qozonçanı, yomon tomonu. Yomon tomonu, məngə yoxməgən tomonu bor ki, o, məsələn, tozələgən cəyizdə cüdəyəm İngiçkə cəyləri kliyədi, mənə bunda qabı qop getədi, mənə qorəbsələrə. Mən şündə bu qop getədi, ulardı, mənə bunda tortməydi, çünki o sürtüşkə boğuluq, mən notu uğru sürtdəmən. Bunda sürtgənimdə bittə cəyə qalın bulatda, axırada İngiçkə bub getədi, qalın cəylər olunadı, İngiçkə cəylər olunmıydı. O şəyin üçün mən ona qalıb, bunu yomon tomanı uzun tortib, tozalab utirishim kerak bo'ladi. Hammasini bitta-bittadan. Shu menga yoqmagan tomoni, lekin juda ham yoqadi menga bu qozonchim. Juda ham yoqadi, juda ham minnatdorman undan. Mana bu yer toza va silliq.
Mana toza va silliq. Hech narsa yo'q bu yerda, tuk. Lekin mana bu yerlarda tuk bor, qaranglar. Ko'rasizlarmi? Ko'rasizlarmi? Mana. Mana bu yerda tuk, mana yerda tuk yo'q. Mana yerlarda bor, bu yerlarda bor. Ko'rasizlarmi? Bu yerda yo'q, bu yerda bor. Menimcha ko'rinyapti shekilli mana. Juda ham zo'r tozalaydi. Men hozir sizlarga oyog'imni ham ko'rsatishim mumkin. Hozir oyog'imga, biroz oyog'imga ko'rsataman, chunki oyog'imda ham tuklarim bor. Keyin tozalamaganimga menimcha bir oydan oshdi shekilli. Hozir yana o'zi tozalash vaqti keldi. O'shaning uchun hozir sizlarga ozginasini ko'rsataman, oyog'imdan tukchalarimni ko'rsataman. Chunki nimaga desalaring, bu yerda hozir qo'limda uncha ko'rinmadi menimcha. Oyoqda baribir tuki sal qalinroq bo'ladi, sal qorog'iroq bo'ladi qo'lga qaraganda. O'shaning uchun hozir oyog'imni ham ko'rsataman. Mana oyog'im juda ham yaqin qildim hozir. Bu men tuklarimni tozalaganimdan 1-1.5 oy o'tgandan keyin mana bu hozir o'sgan. O'zini hozir bu tozalash darajasiga kelgan. Nimaga desalaring, bu klei bilan tozalash uchun tuk o'sgan bo'lish kerak. O'smagan bo'lsa, klei buni hech qachon tortmaydi, qop ketadi. O'shaning uchun har doim klei bilan tozalamoqchi bo'lganda tukni o'stirib keyin tozalash kerak. Hozir mana kleyni eritdim men, lekin 100% eritmadim kleyni. Nimaga desalaring, sal qotgan ekan, o'shaning uchun mana uje boshladim. Buni hozir yo'nalishi bo'yicha surtaman. Mana bo'ldi. Klei hozir surtib qo'ydim hamma joyiga, qaranglar. Mana bu yerdan, mana bu yergacha surtib qo'ydim. Endi buni hozir qotishini kutamiz. Qotgandan keyin tashlaymiz, pastdan tepaga tortamiz. Mana kleyimiz qotdi. Endi hozir buni tortamiz. Lekin rosa og'riydi, nimaga desalaring, rosa masu, lekin yaxshigina og'riydi. Nimaga desalaring, mana bu yerim juda ham nozik bo'ladi oyoqda, o'shaning uchun ber og'riydi tortganda. O'shaning uchun hozir ochib olay hamma joyini. Mana tayyor tortishga. Endi buni tortish kerak, o'zida kuch topib odam. Hozir qo'rqib qolman tortishga. Lekin tortamiz. 1 2 3. Yirtildi. Nimaga desalaring, juda ham qo'rqaman, chunki men qolganini yuramiz. Endi. Ana. Yurdim. Hozir bu yaxshi tortmadi, nimaga desalaring, sal sovigan edi kleyim. O'shaning uchun uchalik qop ketdi yana. Qop ketgan hech qisi yo'q. Yana surtib tozalash kerak baribir. Toza bo'lish uchun mana qaranglar. Yana surtish kerakman, lekin surtib o'tirmayman. Faqat kena sizlarga ko'rsatish uchun hozir surtdim. Aniq tuklarni qanday tortishini ko'rsatish uchun sizlarga hozir ko'rsatdim mana. Mana. Ko'ryapsizlar? Aniq tiniq ko'rinsin deb bunda hozir oyog'imda ko'rsatdim o'shaning uchun. Bunda aniq tiniq ko'rinadi, qaranglar. Mana tuklar va tomirlari. Mana tomirlari. Mana qaranglar. Mana tomirlari, hammasini tomirlari. Hozir buni tak tubi bilan yulib chiqargan.
oyog'imdagini ko'rsatganimga mana aniq ko'rinyapti hammasi. Ko'ryapsizlar-a? Qo'ldagidan bunaqa ko'rinmaydi, chunki qo'ldagi juda ham nozik bo'ladi-da tuklari. Qaranglar. Ayniqsa mana bu yerda nimalar ko'ringan. Tomirchalari hammasini. Qaranglar, aniq tiniq ko'rinadi. Xullas, ko'rdilaring, o'zlaring qanaqa tozalashini juda ham zo'r, juda ham foydali. Bu qozonchani hamma joyda, xohlagan joyingizda kerakli tuklar bo'lsa, hamma joyga ishlatsa bo'ladi. Zo'r tozalaydi, juda ham zo'r tozalaydi. Faqat kina mana bunaqa bo'lib, oxirida qop ketadi kleylari, lekin qomedigon skotch yopishtirib tortib oladiganlari ham bo'ladi, lekin unaqani men bilmayman, o'shaning uchun aniq ayta olmayman u qanaqaligini. Mani kleyim bu o'zini surtib, o'zini olib tashlaydigan kleyli qozoncha. Xullas shu. Endi buni bunday qilib tozalab o'tirish kerak. Lekin tez-tez ketib qoladi tozalab tashsa. Xullas, bugungi videomda sizlarga mana shuni ko'rsatmoqchi edim, depilyatsiya qozonchamni. Nimaga desalaring, juda ham anchadan beri o'ylab yuruvdim. Bu kommentariy kelgandan keyin ko'rsatishim kerak, ko'rsataman deb yuruvdim. Mana endi vaqt topib ko'rsatdim. Chunki o'zimga juda ham yoqqani uchun hozir sizlarga ham bo'lishdim mana shu yaxshi foydali qozonchamni sizlarga tanishtirdim. Videoyimni mana shu yerda yakunlayman. Agar sizlarga videom yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Albatta, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Hayır.